Житель ni o'lganini tuhmat qilib meni bo'ynimga qo'yib yuborishdi. Men esa o'zim tergov qildim-da, qotilni topdim, lekin u men o'ylagandan ko'ra ancha kuchli chiqdi. Endi esa u bilan kurashishim kerak. Nursin, bu yerdan chiqishim qiyin bo'ldi. Hozir buzib chiqishga harakat qilaman. Kirishga kirish oson, lekin chiqish, boshim sig'may qoldi. Bo'ldi. Yaxshi, yopamiz. Nursin, yopishim shart emas. Tezroq ketish kerak, vaqt yo'q. Do'stlar, politsiya chaqirmasak bo'lmaydi. Politsiya kerak bizga. Ha, qotilni topdik. Bo'ldi. Mana shu videoni ko'rsatamiz va hammasi ayon bo'ladi ularga ham. Tak, bo'ldi. Charchab qoldim, nihoyat Voy, telefon. Bjorn, Xo'sh, senga endi boshni qilishni maslahat bermayman. Nima? Senikidan farqli o'laroq, men to'pponcham haqiqiy, shunga ol bu yoqqa o'zingnikini. Mana, yaxshi, endi esa meni orqamdan borasan, chunki житель do'sting qo'limda. Qaysi? Ikkinchisi, shaxmat o'ynaganing. Oh, ha, nima qilmoqchisan? Oh, uni o'ldiraman agarda menga yordam bermasang. Qanaqangi yordam kerak? Ha, meni bo'ynimdan hamma ayblarni olish kerak. Shunda seni ham bo'yningni tozalashga yordam beraman. Bu bo'ynimni tozalashga? Ha, ayblardan. Okey, okey. Demak, men aybsiz bo'lib chiqaman, shundaymi? Ha, Uni sen o'ldirgansan, shundaymi? Shunday. Ha, seni ikkinchi do'sting ham o'lishi mumkin agarda aytganimni qilmasang. Chiq shu yoqqa. Uyga keldik. Ha, chiq deyapman. Okey. Mana nima qilay? Endi esa tepaga. Bo'ldi, mana bu yoqqa Yoqam yo'q narvondan. Okey, okey. Nima? Bjorn, yordam kerak. Ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Tush pastga. Okey. Birinchi navbatda menga uy qurib berasan. Uy? Ha, Nursin, qanaqangi uy? O'sha joydan, biz ko'rishgan joyga. Lekin nimaga? Menga yer tagidan uy kerak. Aytganimni qil. Aha, instrumentlar bor. Bor unda. Men esa do'stingning yonida turaman. Ertalab uy bo'lsin. Okey, ertalab uy bo'lsin, Nursin do'stlar. Ertalab uy bo'lsin degani ertalabdan ish boshlaymiz deganim yoki ertalabgacha qurishim kerakmi? Nursin, hammasi tushunarsiz. Ha, mayli, hozir boramanda dam olaman, chunki ancha-muncha charchadim do'stlar. Ertalab esa ishni boshlaymiz. O'ldirib qo'ymasa kerak, chunki o'zi ham ahmoq emas yoki bilmadim nima qilishni ham. Mayli, o'ylab ko'rish kerak do'stlar, o'ylash kerak. Nima qilsak bo'ladi, ha? Do'stlar, kechasi bilan uncha-muncha uxlay olmay chiqdim, chunki yonimga kelib yana so'roq qildi. Ha, uyni ertalabdan qurish kerak ekan. Undan tashqari aytdiki, o'zimni tabiiy tutishim shart emish, hech kim sezib qolmasin dedi. Agarda birov sezib qoladigandek bo'lsa, nimadir noto'g'ri ekanini do'stimni ham, o'zimni ham dabdalamni chiqarar ekan. Do'stimni o'ldiradi, uni ham o'limini meni bo'ynimga qo'yadi. Ha, bu yomon. Undan tashqari aytdiki, shashka o'ynab o'tirgan tun bular ikkovi birga qildi deb jinoyatni shunday qilamanki, xullas u ham aybdor bo'lib qoladi. Sen esa uni sherigi bo'lasan, ikkovlaringiz sherik bo'lib, xullas uni o'ldirgan bo'lasan deb do'stlar, umuman tushunmadim, lekin juda ham aqlli bandit ekan. Ana житель turibdi o'sha yerda. Nursin. Ha, salom житель lar. Salom Bjorn, salom. Men o'ldirmadim, если что. Ha, senga ishonamiz. Rahmat, rahmat. Janob mer, assalomu alaykum. Va alaykum. Mana bug'doy. Yaxshi, bor damingni olaver. Hamdardmiz Bjorn. Ha, rahmat. Bo'ldi. Bu yerdan ketishimiz kerak. O'zimizni hech narsa bo'lmagandek tutamiz. Men Bjorn, hammasi yaxshi. Bo'ldi do'stlar. Tak. Yaxshi, yaxshi. Okey, endi esa uyga kirib motamga ketgandek o'zimizni tutamiz. Bu yerdan esa izumrudlarni olishimiz kerak, bir nechta narsalar sotib olamiz. Chunki biz hozir ana bu banditga uy qurishimiz kerak. Ha do'stlar, uy qurish yer tagidan. Pul so'rashi mumkin edi yoki bilmadim. Masalan, iPhone 17 so'rashi mumkin edi, lekin yo'q, uy qurib bermish. Tak, aylanib o'tamiz va kirish joyi u yerda faqatgina mana shu yerdan. Tak, ichkarida hech kim yo'q. Qishloqliklar menga qarashyapti. Okey, aylanib o'tamiz. Afsus, do'stim o'lib qoldi va yaxshi. Tak, salom житель, ana shunaqangi bosh. Salom. Tak, menga bir ikki narsalar kerak bo'ladi. Ha, olaver. Xo'sh, mana bundan olsammikin? Bilmadim. Bunker eshigi, mayli. Tak, kamera va monitor ham kerak bo'ladi, chunki menda reja bor do'stlar, reja. Biz bularni hammasini shunday qoldirmaymiz. Albatta, bloklardan kelinglar, doska olamiz, bittasi yetsa kerak, ya'ni bir stak, undan tashqari g'isht olamiz pol uchun. Bu yerda yana ikkita. Tak, yaxshi, mana bunker eshigi ham bor. Rahmat житель, rahmat. Aha, nima rahmat dedim menga? Okey. Xo'sh, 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 bo'ldi do'stlar. Endi asta sekin aylanib o'tishimiz kerak. Salom, men aylanib yuribman. Ha. Tak, bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ana u tarafda ishim bor meni o'rmon yaqinida. Qishloqliklar menga qaramanglar, men ketyapman. Xo'sh, bo'ldi do'stlar, endi mana bu yerdan o'tishimiz kerak. Meni hech kim ko'rmasa bo'lgani. Tak, bo'ldi, kirib bo'ldik uy ichiga. Okey, taksiga hali ham jasad yotibdi. Nursin, politsiyachilar qayoqqa qarashyapti? Ya'ni tepadagi yozuvni ham o'chirib tashlashmagan. Mayli, bu yog'iga engashib o'tamiz. Tak, sekin, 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 sekin bo'ldi. Mana bu yoqqa tushishimiz kerak. O, ajoyib. Bo'ldi do'stlar, ketdik. Ay, yo-moyo. Rostini aytsam men xohlamayapman, lekin boshqa ilojimiz yo'q. Mana bu yerda yana skelet yotibdi. Endi esa tepaga chiqamiz. Xo'sh, mana bu yerni aytgancha yopib qo'yish kerak. Aks holda bitta yarimta житель ko'rib qoladigan bo'lsa, o, yomon bo'lishi aniq. Bizni sirimizni fosh qilishadi va bandit boyagi Bu safar menga imkon bermasligi mumkin. Yopib tashlaymiz. Yaxshi, bu yerni ham, bu yerni ham. Ajoyib. Endi hech kim ko'rmaydi ham, shubha ham qilmaydi. Yaxshi, endi pastga tushamiz. Bo'ldi, bu yerdan так, mana bu yerni ham doska bilan yopib qo'yganimiz ma'qul, ko'rinmasin, yaxshi. Endi esa ketdik, do'stlar. Aytgancha, mana bu yerni ham ochib tashlaganchi buni. Hozir yopamiz, mana, mana bo'ldi. Ajoyib. Hoy, бандит, бандит. Ha, meni ismim Bandit emas, Vins. Ah, Vins, men keldim. Факел bormi? Yo'q. Ha, skelet yonidan olib kel, bor. Men o'zingda bo'ladi deb o'ylagandim. Uzr, uzr. Tez bo'l. Xo'p. Tushunursin. Menga hech kim bunaqangi buyruqlar bermagandi. Ha, do'stlar, meni xo'rlashyapti. Umid qilamanki, bu video sizlarga yoqadi va like bosasizlar, chunki sizlar uchun bu ishlarni qilyapman. Agarda obunachilarim bo'lmaganda, bilmadim, qamalib ketishga ham tayyor edim. Hattoki iPhone 17 ham ko'zimga ko'rinmasdi. Bunaqangi banditlik ishlarni qilib, o'zim yerga urgandan ko'ra, lekin mayli, mayli, sizlar uchun hammasi. Bo'ldi, Vins, olib keldim. Yaxshi, shu yerdan uy qurishni boshla. Qanday qurasan o'zi? Bilmadim, xo'sh, tomni kengaytirishimiz kerak. O'zi yerdan necha blok pastda? Bir nechta bor. Okey, unda mana shu blokni olib tashlaymiz, tosh bloklarni va bir blok, bilmasam nima tersak bo'lar ekan. Istaganingni teraver. Xo'sh, polni esa g'ishtdan qilamiz, issiqroq bo'lishi uchun. Ha, yaxshi. Devorlarni esa doskadan. Ajoyib. Давай qurishni boshla, kattaroq bo'laversin. Aha, o'zi nima qilmoqchisan bu yerda? Sir bo'lmasa aytarsan balki. Yo'q, aytmayman, sir. Xo'p, xo'p, mayli. Sen ishingni qil. Aha, Do'stingni ko'rishni istaysanmi o'zi? Albatta. Unda давай. Iye, bu nima bo'ldi? Ha, bu огород tagida. Огород tagida? Ha, qo'shimcha zapas. Oppa. Tepaga chiqsam maylimi? Yo'q. Ah, xo'p, mayli. Qaysi огород tagida? Shu uyning yonida ikkitalik bor. Bug'doy ekilgan. Ah, tushunarli, tushunarli. Florexniki. Ah, nimaga uni o'ldirding o'zi? Rejalarimga xalaqit berdi. Qanaqasiga? Shunchaki kuppa kunduzi огород ni ichiga tushsa bo'ladimi? U shaharga ketdim deb baqirib yurgandi. Ha, O'ylaganimki, ancha vaqtga ketadi, uy qurishga ulguraman degandim, lekin yo'q, ulgurmadim. Kelib qoldi. Keyin esa uni jasadini yashirishga to'g'ri keldi. Seni do'sting ko'rib qoldi uni. Men do'stim. Ha, Demak, uni shuning uchun o'ldirgan ekansan-da. ha, u guvoh edi. Tushunarli, tushunarli. Menchi? Sen ham guvoh bo'lib qolishing mumkin edi, lekin, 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 lekin men bildim. Seni YouTube kanalingni topdim. Xo'sh, U yerdan ancha-muncha ma'lumotga ega bo'ldim sen haqingda. Yaxshigina, tergovchilik qilar ekansan. Ha, Shuning uchun ham seni qo'lga olishim shart edi. Tushunarli. O'sha videolardan birida ko'rib qoldimki, mana bu oq fartukli житель seni ikkinchi eng yaqin do'sting ekan va hammasini shunday qilaman dedimki, sizlar ikkovingiz ham meni qo'limga o'ynaysizlar deb. Ajoyib, ajoyib. Так, bo'ldi. Yaxshi, bizni aniq qo'yib yuborasan. Ha, uy qurib bersang bo'lgani. Va albatta hech kimga hech narsa demasang, aks holda bilasan nima bo'lishini. Bilaman, hammamizni o'ldirasanmi? Yo'q. Ikkovingizdan biringiz nogiron bo'lasiz, ikkinchingiz esa ha, o'lasizlar. Tushunarli, tushunarli. Nogiron kim bo'ladi? Bilmadim, tasodif. Rahmat. Mayli, zo'r. Так. Yaxshi, yaxshi. O'zi uy nimaga kerak senga? Nima ishing bor o'zi? Xo'p, bo'pti, bo'pti. Yana hunar ko'rsataman deb o'tirmada, tushundingmi? Ha, tushundim. Nima xirillab qolding? Shunchaki tomog'imga chang tiqilyapti. Yer tagidamiz. Nimaga yopib tashlading unda? Havo uchun ochib qo'ygan teshigimni. Ha, shunchaki hech kim ko'rmasin deb. Uyni orqasidan endi hech kim ko'rmas, shundoq ham tushmasdilar ham. Senga o'xshaganlar tushadi faqat. Ha, Bu yerda esa qishloqliklar unchalik ham aqlli emas. Ha, to'g'ri. Так, hozir uying deyarli tayyor bo'ldi. Devorlarni qo'yib chiqsak bo'lgani. Kutaman, давай tezroq bo'l. Xo'p, bo'ladi. O'zi sen kimsan? Menmi? Ha. Bir jinoiy guruh a'zosiman. Yo'q, Ha, meni quvib yuborishdi. Nima uchun? Eh, bilasanmi? Meni xuddi sizlarni подстава qilgandek подстава qilishdi. Ha, o'g'rini qaroqchi uribsizlar. Shunaqaroq desang bo'ladi. Oh, yaxshi, yaxshi. Endi shuning uchun ham bizni qishloqda yashamoqchimisan? Mhm. Menga yordam berasan bunda. Yordam? Ha, oddiy kiyimlar topib kelishing kerak. Albatta uyni qurib bo'lganingdan so'ng. Oddiy kiyimlar? Ha, hozir ko'rib turganing oddiy kiyimlar emas. Ha, mana bu yerda ham narvon bor ekan. Ha, o'zim qurmoqchi bo'lgandim. Tushunarli. Uymi? Yo'q, tepaga chiqish qulayroq bo'lishi uchun, lekin qishloqning o'rtasidan chiqib qoldi. Ha, tushunarli, tushunarli. Okey, bo'ldi. Bu taraf tayyor. Xo'sh, yo'q, yo'q, noto'g'ri, ozgina teskarisiga qo'yib qo'yibman. Mana bu yerni ochishimiz kerak, yana bir devor. Давай ochaver. Men esa gapimni davom ettiraman. Aha. Xullas, menga oddiy kiyimlar topib kelasan. Xo'p. Mana shu kiyimlardan men qishloqdagi oddiy o'yinchi sifatida yashab yuraman. Xo'p. Va bo'ldi. Hayotim yaxshilansa, sizlarni tinch qo'yaman. Yo'q, Ha. Ha, mayli, umid qilamanki rost gap aytyapsan. Albatta, menga yordam berganlarni hech qachon tashlab qo'ymayman. Hattoki mana bunaqangi yomon usulda yordam berishga majbur qilgan bo'lsam ham. Yo'q, Ha, mayli, mayli, ko'ramiz. Ko'ramiz. Agarda aldab ketsam ham nima qila olasan? Sizlarni o'ldirib tashlasam-chi? O'ldirib tashlasang albatta yomon bo'ladi, lekin o'ylaymanki baribir ham Kimdir seni yostig'ingni quritadi. Biz bo'lmasak, bizdan zo'rlari. Ko'pchilik shu gapni aytardi, lekin mana tirik qolib yuribman-ku. Lekin jamoangni haydab yuborishibdi-ku. Hoy, tilingga ko'p erk berma. Sen bilmaysan u yerda aslida nima bo'lganini. O'zing aytding-ku, meni подстава qilishdi deb. Ha, lekin detallarni bilmaysan-ku. Kim, nima uchun, qanday, nima sababdan, qanaqa usul bilan. Ha, to'g'ri, mayli. Meni ishim emas, qilmayman. Ha, o'zingni ishingni qil va hammasi yaxshi bo'ladi. Do'sting tirik qoladi, o'zing ham. Ha, iPhone 7 deb baqirib yuribsan, balki sotib olishingga yordam berarman yoki o'g'irlab kelaman. Yo'q, shart emas, sotib olaman o'zimni halol mehnatim bilan. Halol mehnat, halol mehnat. Mayli, mayli, давай ko'ramiz qanday yig'arkansan 2000 dollarni. 2000? Ha, qishloqqa olib kelish bilasanmi qancha bo'ladi? Sen o'zing shaharga bormasang kerak, na mashinang bor, na taksi. Ha, o'zing qanday kelding bu yoqqa? Yordamida bir kishini. Yo'q, e. Ha, tanish bilish bor. Ajoyib. Men unda yana qo'shimcha bloklar olib kelsam maylimi, yetmay qolyapti. Albatta, albatta olib kel, lekin ortiqcha harakatlarsiz, fokuslarsiz, ha. O'zingni hammadan aqlli deb o'ylama. Xo'p, xo'p. Sen shoxida yursang, men bargida yuraman. Okey. Sen dars olgan joylarda men dars berganman. Aha, tushunarli. Sen o'qigan kitoblarni men yozganman. Xo'p, tushundim, tushundim. Olib kelaymi bloklarni? Да, давай tezroq. Aha, bo'pti. Так, inventarimda hozir bir ikkita narsalar bor edi, tashlab ketaman shu yerda ko'tarib yurmaslik uchun. Давай bo'l. Mana ikkita yashik, narsalaringni solib qo'yishing mumkin. Yo'q. Aha, mayli, unda mana bloklar va izumrudlarni o'zim bilan olib ketaman. Mana bunker eshigi. Boshqa hech narsa qolmadimi? Yo'q. Yaxshi, bo'la qol. Men seni kuzataman. Aha. Do'stlar, bo'ldi. Menimcha eplagandek bo'ldik. Yaxshi, endi esa так, mayli, bloklarni olib kelishimiz kerak va ko'ramiz qanday, yana nima qilish mumkin bo'larkan. Sizlar bilan esa men Bort bo'ldim.